Bismillahirrahmanirrahim. Suhbat ve meclis adabları dersinden bugün senemiz 25. dekabr 2019 yıl. Ötken derste başlayan mavzuyumuz bahs ve münazara adabı. Şu hakkıda yapıyordukendik. Şu cümleden insaf, bahs kılıyordukken kişiye nispeten insanın insafı buluşkereliğine ettik. Ve özden kiçkine giyem, özge tingdaş giyem, insaf buluşluğu, onge gap birisliği hakkıda okuyordukendik. Yana şu insof ko'rinishlaridan biri dedilar. Kishiga bu fazilatni bildiradigan insof kishi dushmani haqida kerak bo'lsa, raqibi haqida gapirganda unda bilgan fazlini unga nisbat berib gapirishi. Ya'ni mana bu odam aslida men yomon ko'rsam, lekin palondek ishlari shu odamni bir yaxshi yani shu odamni deb raqibida bir yaxshilikni itrof etib gapirish insondagi ana shu insofdan darak bo'ladi. Mana Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ni oldilari da bir odam she'r aytgan ekan. Fatan kana yudnihi al-ghina min sadiqihi idha ma huwa istaghna wa yub'iduhu al-faqr ka'anna as-surayya ulqat bi jabinihi wa fi khaddihi ash-shi'ra wa fi al-akhari al-badr. Bir shoir Ali radhiyallahu anhu oldi she'r aytgan ekan. Bir yigit bor. Boy bo'lsa boyligini do'stiga yaqinlashtirardi. Ya'ni boy bo'lsa hamma uni do'sti bo'lib qolardi. Kambag'al bo'lsa uni kambag'allik hamma do'stlaridan uzoqlashtirardi. Ya'ni hech kim do'sti bo'lmay qolardi kambag'al bo'lsa. Lekin shunday ediki, o'zi u Surayyo yulduzi uni peshonasiga yopishgandek edi. Ya'ni yuzi charaqlab nurli bo'lib turardi demoqchi. Bir yanog'ida Shiro yulduzi, yana narigi yanog'ida bo'lsa to'lin oy turgandek turar edi deb qisqasi bir odamni maqtab she'r aytilgan. Shunda Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Bu she'rni eshitgan paytlarida Abu Talhat ibn Ubaydullohga degan ekanlar. Mana qilich holbuki ularni ikkalasining o'rtasida yalang'ochlangan turardi, deyapti. Ya nima degani bu? Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Avvam radhiyallohu anhumlar Oyisha onamiz bilan birga Yawmul Jamal kunida Ali radhiyallohu anhuni qo'shiniga qarshi jangga chiqqanlar. Tushunyapsizmi? Ali radhiyallohu anhu va o'kishining qo'shinlariga qarshi jangga chiqqanlar. Oysha onamiz urush bo'lishini bilmaganlar. Ular ham sahobalar ham urush bo'lishini istamagan, lekin jang bo'lib ketgan. Katta qatlom bo'lgan ikki tomondan ham. Ali radhiyallohu anhuga qarshi tomonda turib Tolha, Zubayr urushganlar. Tolha qatib bo'lganlar kerak shu yerda. Tolha radhiyallohu anhu. Endi Ali radhiyallohu anhuning insofini qarang. Tolha haqida she'r aytilganda Tolhani maqtab, yuzlari to'lin oydek yigit edi, bitta yuzida Surayyo yulduzi, bitta yuzida bo'lsa to'lin oy turgandek bo'lardi. Ha, boy bo'lsa hamma unga do'st bo'lib qolardi, kambag'al bo'lsa hamma uni ajratib qo'yardi bechorani deb ana shu Tolhani maqtalganda Ali radhiyallohu anhu birdaniga uni qarang, hali ko'rmaslikka, bilmaslikka olib turmaganlarda. Yoki alamlari kelib ketavermagan, nimaga sen kimnidir maqtayapsanmi, menga shamma qilib demaganlar. Hozir shunaqangi bir odamlar borki, u yomon ko'rgan odamni maqtaversangiz kuyib ketaveradi. Shunday kirib suquladida, shu nimadir deb chiqib ketishga o'sha yerda siz yerga urib. Masalan, bir odam sizni maqtayapti. Sizni yomon ko'rgan odam kuyib yonib ketaveradi. Chidolmaydi sizni maqtalaversa. Keladida nimadir deb shu sizga tana qilib chiqib ketadi. Yo, eng kamida yo o'zi unaqangi darajada bir katta odam emas, chiqib ketadi. Masalan, yo o'zi masalan deydi, falon ishni ko'rib qolganman uni deb, siz aslida haqiqatda sizda bor bir xislat uchun maqtalanyapsiz, lekin chidolmaydi sizni maqtalanishingizga. Nimadir deb siz bitta yomonligingiz o'sha yerda gapirish kerak, toki siz maqtalanib qolmang. U kuyib ketaveradi. Ana shunaqa odam bo'lmaganlar demoqchiman. Oldilarida shama qilib Tolha maqtalanyapti, birdan sezdilarda Abu Tolha ibn Ubaydullohga o'tdilar. Rostdan shunaqangi yigit edi deganlar. Holbuki o'rtalarida qilich bilan boshlangandi, deyapti. Ya'ni bir-biriga qarshi urushishgandi bo'lmasam. Lekin bu narsa insofdan u kishini man qilmagan. Mana shu insof fazilatini inson o'ziga kasb qilishga yordam berayotgan narsa inson o'z nafsiga yaxshi ko'rganini birodarlarga ham yaxshi ko'rishi. Mana shu insonni taqvoga yaqinlashtiradi va o'rtada nafratni kamaytiradi. Mehr, muhabbat, rahmatni inson o'rtasida paydo qiladi. Shuning uchun ham eng yaxshi yo'l odamlarni o'zingiz bilan o'lchang va o'zingizga qilinishga rozi bo'lgan narsanigina odamlarga qiling. Ana shunda sizda insof sodir bo'ladi. Masalan, bir kishi sizga shuni qilishni istaysizmi? Hamma fazilatni sizni ko'rmaslikka olib, bitta yomonligingizni ko'rib olib,
şunu hammani ichida olib chiqib sharmanda qilishini istaysizmi birov sizga? İstemeyiz, doğru mu? Tamam, siz hem uzun rakiblerinizde mi şimdi kılın? Hemen yakışılıkını onu kurmasızlık ki alıp, bir yamalık kıp koysa, yani şunu birden getirdi topken adamda ki çıkıp, hemen tarif ettim, şuna kıkmayın. Uzunca şuna kılınışını istemeyiz ki. Uzun hem olarak şuna kıkmayın diye yapmana. Yani şimdi sizde insaf kısılatı hasıl buladın. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etkiler, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahih ma yuhibbu li nafsi. Bu ortaların mumun bu meydi, o'zi nafsiga yaxshi ko'rganlar sani birodariga ham yaxshi ko'rmaguncha deganlar. Endi biz buni faqat bir narsalar deb o'ylab olganmiz-da hadisda. Aslida ana shunday muomalalar ham. Muomalalar. Ya'ni sizga qilingan muomalani yaxshi ko'rmayapsizmi? O'sha muomalani siz ham birovga qilmang. Xuddi shunday yana insofga yordam berayotgan narsa kishi o'sha raqibini o'rniga o'zini qo'yib ko'rishi. Ana shunda odam insof qiladi. Men aytayapman, masalan siz bitta odam bilan tortishyapsiz, qarang. Şu adamın bir sahada noksligi var, bilasiz. Lekin bu mavzuimizga daxli yok. Ana şunda, agar o'sha noksligini hazır, foydalanib, bu mavzuga daxli yok bo'lsa ham, şu noksligini olib kelib shu yerga tiqishtirib, uni yiqitmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni uni o'rniga qo'yib ko'ring. Sizda noksilik joyingiz yo'qmi? Yo'q desangiz, shu o'zi noksligingiz, kibriz bo'ladi. Albatta bor sizda ham noqis joyingiz. Endi hozir sizda ham shunday qilsa yoqadimi? Sizde hem naqsı cahizde ap kese de ortaya taşap, mavzuge dahli yok buzayam. Şu cihattan sizde şermende kese de sizde adamlarla aldı bir bulut kılmakçı buzayam. Yok adamı sizge. Yok muydu? Ne kadar bırakın şunu diyebiliriz? Yani mumun değilsiniz onu hem. Amin hem mumun ben değilsiniz. Yani, tamam, onun hala naqsı cahizde ap kese de o işi de meseleyi araştırmasızlık gerek. Sizde hem şuna hangi naqsı cahizde ap kese de araştırılışı mümkün. Uzuzge yaman buladı. Demek bana bu yan bir insafken insanını yardan verirdi. Yani uzuzu koyup koyun uşağın oranına. Unga ana shunda natijada uzr istaysiz deyapman. Va yomon gumondan uzoq bo'lasiz. Va zulm va tajovuzdan ogoh bo'lasiz. Ibn Hazm rahimahulloh aytgan ekanlar. Kim insofli bo'lishni istasa, o'zini raqibini o'rniga qo'yib ko'rsin degan. Ana shunda unga zulm vajhi ayon bo'ladi. Ya'ni qaysi jihatdan raqibingizga zulm qilayotganligingiz ayon bo'ladi. O'zingizni qo'ying raqibingizning o'rniga. Siz shunda qayeriga uni zulm qilyapsiz. Ana shu sizga ayon bo'ladi deb. Aslında juda ham kerak gap mana bu. Keyingisi yana o'sha majlisdagi yoki bahsdagi odobsizliklardan biri suhbatdoshni nazarga ilmaslik, tahakkum degani shu. Ya'ni unga nisbatan haqorat ohangida qarash, haqorat ohangida gapirish yoki nazarga ilmasdan. Mana bu ham ko'p odamlarda bahs munozaralarida uchratiladi. Yani, ko'rasizki, o'zi bilan o'sha bahs qilayotgan odamni nazarga ilmay bahs qiladi. Va uni aliga mazhara qilib bahs qiladi. Uni sha'nini yerga urib bahs qiladi, martabasini tushirib bahs qiladi. Mana bu ham o'sha bahs ofatlaridan va bahslashuvchilardagi illatlardan. Bu o'sha bahslashayotgan odamning kibri, g'ururidan darak. O'z nafsiga mahliyoligidan darak va boshqalarga o'zini ustun ko'rayotganligidan darak. Ya'ni ustun kulib turishlik darak raqibini. Masalan aytayapmiz shu juda. Biroq bilan tortishyapsizmi? O'zicha bir narsani qoyillab tashlagan kishi qilib har narsaga kulavermang. Bu aniq ustun kulayotgan bo'lasiz. Bitta gap gapiryapti, raqibingiz siz kulib o'tiribsiz masalan. Bu nimadan darak? Kibrizdan darak sizda. Har narsaga kulavermaydi, gapiryapti, siz ham gapirasiz. Gapirish uchun chiqqansiz, ustun kulish uchun emas. Hozir ko'ryapmiz mana shu bahs munozara qilayotganlardan shu narsani. Bir sherigini iloji boricha ustun kulib turish, haqoratlab turish, ana gapiraveradi, bunga qarasangiz nazariga ilmaganday qilib, insasi qotganday qilib kulib turadi. Yoki hali uni eshitmaganga olib, o'zicha boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib turadi. Bu ham uni nazarga ilmaslik degani. Siz tortishgan chiqdingizmi? Diqqat bilan eshiting, botilni gapirayotgan bo'lsa ham. Ana shu suhbatdoshni nazarga ilmaslik bu suhbat odoblariga zid. Yaxshi emas, bunaqa qilishlik deyapti buni. İlla agar bir toifa bor. Ana shu hayot dunyoga oxiratni almashib olgan odamlar bo'lsa deyapti mana. Va ummatni ig'vo qilish uchun chiqqan odamlar bo'lsa va ummatga va shariatga nayrang qilish uchun chiqqan odamlar bo'lsa, haqqga bo'ysunmaydigan qaysarlar, yomon tabiat odamlar bo'lsa, ana u odamlarni o'shanaqa qilib mazharalash joiz bo'ladi. Buning dalili aytdi-ku Hassan ibn Sobitning qissasi. Rasululloh sallam mazharalab bu kofirlarni deganlar. Ularga bu o'q otganingdan qattiq deganlar. Mana shuni aytayapti.
Çünkü buna kendi pismiğler ki, anlaşılan kendi ümmette uzu zarar bir üstün çıkan adamlar ki, uşana kendi muameleden başka muamele korkmaydı. Şimdi şularda ölçe biliş, insanların iştihat talep kıladı. Siz de aldığınızda dururken, rakibiz hakikaten anlaşılan arzıydı mı? Onun üstünden külüp, mazgaranışı gibi. Ya ki bir çora, bir iki mertte şunday bir, ya onu yapıp hata koydu mu? Uzu asli haktı, açılık, maksadı barbut durup. Mana shuni aniqlab olish kerak. Hamma to'polonning sababi mana shu. Shuning uchun ham doim takrorlayapmiz bugungi kunda. Haqni istab chiqib, lekin bir ikki marta qovun tushirib qo'ygan odam boshqa. Tog'utga kofir bo'lgan, shu dinim deydi. Lekin o'zi turgan turmushi ana shu tog'utni malayga aylanib qolgan odam boshqa. Haligacha shu narsani tushuntira olmayapsizki odamlarga. Bularni ikkalasini bitta saf qilib qo'ymang hech qachon. Aytayapmiz bugungi kunda masalan, hizbchi bo'ladimi? Yoki ash'ariy bo'ladimi kerak bo'lsa, hanafiy bo'ladimi? Lekin haq shu dinni ko'taraman deb chiqqanmi? Uni haligi boshiga shapka kiydirib, uni mazharlab, yahud tumaliy deb, haligi salomullasi bilan tog'ut tumaliy deb birlashtirib qo'ymang rasmini bitta qilib hech qachon. Bu odam haqni istayapti nima bo'lganda ham. Mayli, bitta ikkita qovun tushiradi, boshqa qiladi. Lekin hech qachon uni teng qilib qo'yib bo'lmaydi. Kimni mazharlanadi? Aytayaptiki, mana u o'zi shunaqangi maqsadi dinga zarar berish bo'lib qolgan odam bo'lsa, ana uni mana shunaqa mazhabalanadi. Keyingisi at-tahaddi wal ifham mod qilishga harakat qilib, ovozni o'chirib qo'yishga harakat qilaverish raqibidan. Mana bu ham bitta illatlardan. Aytayapmiz shu darajadagi illatligini hattoki bugungi kunda o'sha bahslashayotganlar sezmay qolgan. O'ziga o'zi mahliyo bo'lib qaranglar, eshitdinglar deb keyin qo'yib qo'yadi bahsini. Shunday bitta gapni gapirdim, mod bo'lib qoldi, unday qilib tashadim, jim bo'lib qoldi deb. Endi bunda ustiga ustak kibriga, ujubiga dalolat qilib, uni o'zini rasmini qo'yib olishini aytmaysizmi endi? Mana jiddiy bo'lib tushib, keyin rasmini qo'yib oladi. Qarang, mana mot qilib tashadim degandek qilib. Yoki endi uni tagiga haligi kulgan simayliklarni, ko'zining taqib olgan simayliklarni qo'yib, ochiq kibrga dalolat qiladigan narsalarni qo'yishini aytmaysizmi endi? Bu hammasi bu uyat aslida, inson axloqsizligidan darak. Lekin bu xuddiki qoyillat tashadim degandek bo'lib qolgan odamlarga hozir. Aslida esa unaqangi qilib mot qilishga ishqiboz bo'lmaydi odam. Nafsi uchun tortishayotganligidan darak mot qilishga ishqiboz bo'lish. Mana bu ham ko'p o'sha bahslarni buzadigan ofatlardan. Ko'p odamlar topasizki, bahsga kirishsa raqibini mot qilish ishi fikri shu. Shuning uchun ham endi aytdik-ku mana, mavzuga daxli bormi? Mavzuga daxli yo'qmi? Ilingan narsani gapirib, o'sha raqibini mot qilish maqsadi bo'ladi. Va uni ovozini o'chirib qo'ydim deyishni istaydi. Va uni xuddiki chiqarib tashladim mana chetga, surib tashladim deb mana shunaqangi faxrlanishni istaydi. Mana bu ham nojoiz narsa. Agarchi hujjat dalil bilan mana shuni motib tashladim demoqchi bo'lsangiz ham deyapti. Yani, hujjat dalil bilan bo'lsa ham, bu mavzuga kerak hujjat dalil bilan mot qiling-da. Chunki bu birovdan birovdan insonni nafratlanishini keltirib chiqaradi. Adovat qo'zg'aydi o'rtada va kishiga ana shu kishini bu boshqalarga yomon ko'rsatadi. Chunki bunaqa narsani qilmaydi. Chunki qalblarni kasb qilish vaziyatni kasb qilishdan afzal, shuni bilib oling. Mana shu narsa muhim. Qalblarni kasb qilish vaziyatni kasb qilishdan afzal degani, gohida o'zicha mod qilib tashab bitta vaziyatda o'sha vaziyatni yutarsiz. Lekin bitta odam og'irligi, vazminligi bilan odamlarning qalbini kasb qilib yutadi. Siz vaziyatni yutdingiz, o'sha yerda bahs munozarani. Lekin odamlar qalbini kasb qilmadingiz. Balki odamlar sizni yoqtirmayapti. Mana uni qara deydi, shallaqlik qilib deydi, gap bermay hech kimga ana shunaqa qilib egallab oldi deydi. Siz o'zingizcha yutdingiz, lekin holbuki yutqizdingiz. Chunki vaziyatni yutish u odamlarning qalbini yutish emas. Odamlarning qalbini egallash kerak ekan. Sen gohida o'sha suhbatdoshingni ovozini o'chirib tashlarsan deydi. Va uni javob berishdan ojiz qilib tashlarsan, lekin uni qanoatlantirmagan bo'lasan. Sen uni qanoatlantirishing kerak o'zining yo'lingga. Agar haqni istasang, uni ovozini o'chirib tashlading degani u sen yo'lingga kirdi degani emas-ku, ya'ni. Mana hozir haligi o'sha salomullalarning bahs uslubi xuddi shundan iboratda. Aytayapmiz mana. U arabchani bilmaydigan, shariatdagi istilohlarni bilmaydigan, u tektasini o'zicha suhbatga chaqirib olgan, o'sha ham hali bo'lgan bo'lsa o'zi. O'zi o'ylab topmagan bo'lsa o'sha narsani yolg'ondan. Xo'p, o'shani endi chaqirib olganda qarang. Ish fikri haligi bu yoqdan o'tsa, bu yoqdan, bu yoqdan o'tsa, bu yoqdan ushlab mot qilib tashlash. Endi shu bilan hozir sen nima deb o'ylaysan? O'zingni shuni qoniqtirdingmi hozir?
qoniqtirmaganinga dalil, oxirida seni so'kib-so'kib chiqib ketyapti-ku o'shalar. Siz nima qilding hozir? Bir soat o'tirib gapirib yurdi. Hech narsa qilmading. O'zingcha uni mot qilding, to'g'ri. O'zingcha yutding, lekin yutqizding. Chunki u sendan bitta foyda olmadi. Aksincha so'kib-so'kib chiqib ketdi oxirida. Chunki o'zini haqligini bilib turibdi, faqat seni oldingda sharlaqlik qila olmayapti. Sen og'zini og'ziga o'rayapsan, og'zidan chiqqan gapni. Ha, bu narsa bilan hech qanaqangi narsaga erishmaydi odam. Aytayaptiki, ehtimol ana shunaqangi raqibingni ovozini o'chirib tasharsan, lekin qanoatlantirmaysan o'zingning gapiga. O'zing gapingni sen qanoatlantirishing kerak, uni haqiqatda agar to'g'ri yo'lga boshlamoqchi bo'lsang. Gohida hujjating quvvatlilik qilib bir odamning ovozini o'chirarsan deydi. Va mantiqing uddaburorlik qilib birovni ovozini o'chirarsan. Lekin shunga qaramasdan u senga taslim bo'lmaydi deydi. Chunki sen uni xarajga qo'ygansan, ya'ni izza qilgansan odamlar ichida va uni qalbini nafratga to'ldirgansan, o'zingga nisbatan ginaga to'ldirgansan. Endi haq topib kelsang ham bu odam senga ergashmaydi. Chunki sen o'zingga nisbatan uni qalbini nafratga to'ldirding, hammani ichiga olib chiqdim, sharmanda qilib, ya'ni. Bu senga taslim bo'lishlikni uni endi his tuyg'usi ham yo'l qo'ymaydi. Agar senda agarchi aql bo'lsa ham deydi. Ya'ni agarchi hali sen o'zingcha aqllilik qilib undan ustun bo'lganga o'xshab ko'rinsang ham, uni his tuyg'ulari endi senga uni bo'ysunishlikka yo'l qo'ymaydi. Va ana bunaqangi mot qilish og'irroq bo'ladi. Uning jarohati chuqurroq bo'ladi. Agarda odamlarni oldida bo'lsa. Mana shu uchdan odamlarni oldida olib chiqib, izza qilishga ishqivoz bo'lish bilinki, haqni topishlik uni niyatmasligidan darak. Chunki agar maqsadi haqni topish bo'lsa, o'zi bilan shunday gaplashib, o'zi bilan shunday tushuntirib, unga tushuntiradi haqni. Odamlarni oldiga olib chiqib, izza qilishni niyat qilgan bo'lsa, bu haqni topish bo'lmayapti maqsadi. Qancha endi jamoat ko'paysa, u izza bo'layotgan jamoat. Ammo odam haqqi ergashish shuncha qiyinlashadi, deydi. Rostan shunday, oson emas shuncha izza bo'lgandan keyin endi seni gapinga kirishligi. Agar sen u bilan yumshoqlik qilsang, unga halimlik qilib tushuntirsang, ehtimol haqqi bo'ysungan bo'lar edi. Va senga taslim bo'lar edi. Hozirmi, keyinmi senga bo'ysunar edi. Endi ana shuda yana bir narsa bor. Siz birov bilan tortishar ekansiz, shu bahs munozara tugaganda yo'q, natijani aytishlikni kutmang. Ana shu bahs munozarani bir kayfiyatini tushunmaslikni ham alomati. Masalan, men bitta odam bilan tortishsam, bir soat tortishuv tugadi. Aytaylik, shu odamni mot qilib tashladim ham. Hech qachon ana shu paytda men endi yaxshi bo'lmaydiki, endi hozir bir xulosani ayting, nima bo'ldi? Ayting, men yo'lim haqmikan mana deyishim bu ahmoqlik bo'ladi. Bahs munozarada men uni qalbiga urug' ekaman, shuni tushunib oling. Bu urug'ni keyin men bir soatdan keyin birdan ko'karishni talab qilmayman. Uni qo'yib qo'yaman o'z holiga. Unga aytishim kerak bo'ladiki, men sizga hech narsa demayman hozir. Mana sizga men hamma shubhalaringizga javob berdim deyman masalan. Lekin shu bilan birga baribir men sizga hozir bo'ldi, endi men yo'limga ergashing demayman. Boring, o'zingiz mana shularni qayta-qayta o'ylab ko'ring, fikr qiling. Hozir jahl ustidasiz, alamzada bo'lib gapiryapsiz mana. Hozir gap ta'sir qilmaydi baribir hech kimga. Mana xotirjam bo'layib o'zingizga kelgandan keyin diqqat bilan o'ylab ko'ring, keyin javob aytasiz. Ehtimol bir oylab o'yling, tahlil qiling shuda har bir gapirilgan gaplarni. Bir yillab o'ylang kerak bo'lsa. Munozarani natijasi yillardan keyin ko'rinishi mumkin, shuni bilib oling. U bir soatdan keyin siz bilan talab qilmang, nima bo'ldi? Ergashsanmi yo'qmi menga deb. Munozarani natijasi yillardan keyin ko'rinishi mumkin. Buni ta'sirini hatto men o'zimda ko'rganman. Hayotda buni misoli ko'p. Ya'ni birov bilan tortishamiz, o'ylanib qoladi odam. To'xtagin, bo'ldi, o'ylab ko'ramiz deydi. Bir oy, ikki oy, uch oy, to'rt oy, yarim yil, bir yillar o'tadi, keyin ta'sir qiladi odamga shu munozaradagi gaplar. Shuning uchun mana aytayaptiki, ajilan aw ajilan, hozir bo'lsin, keyin bo'lsin, ta'sir qiladi. Bu xuddiki uning ichiga urug' ekib qo'yishga o'xshaydi. Bir kun unda ko'karadi u. Yoki mana xamirni mushlab qo'yishga o'xshaydi. Bir kun u pishadi. Mana shuning uchun ham o'sha vaqtida yo'q, siz bir narsa bo'lishligini undan talab qilmang. Agarda siz aytishni istagan gaplaringizni aytib tugatsangiz, dalillaringizni aytsangiz, raqibingizni endi o'z holiga qo'ying. Sizga muvofiq bo'lmasa ham bo'ldi, bir pas qo'ying, tinch qo'ying. Zamon o'tishi bilan, fikri uni pishishi bilan boshida sizni fikringizga qamatlanib qoladi, ko'rasiz, deyapti. Kerak bo'lsa, o'sha sizni fikringizni o'zi ham unga o'zini mansub qilib yuradi. Va o'sha sizni fikringizni bir vaqtlar keyin kelib bo'lsa himoya qilib yuradi. Siz bir vaqtlar unga tushuntira olmagan narsani oradan yarim yil, bir yil o'tadi,
tekin uni qalbiga kirib o'sha narsa ta'sir qiladi. Keyin chiqib kerak bo'lsa, shu siz tushuntira olmagan narsani sizdan yaxshi odamlarga tushuntirib beradigan bo'ladi. Sizdan yaxshi odamlarga o'sha narsani gapirib, o'sha shubhalarni odamlardan artadigan bo'ladi. Vaqt, masalan vaqt, ya'ni vaqtni qiymati bor deb tushunadim. Vaqt bu fikrlar va nafslarni davolashning bir yo'li, juzi. Vaqt bilan davolanadi. O'sha 1 soatdan keyin birdan kelsin, uni talab qilmang odamlardan. Endi shunga qaramasdan to'g'ri, gohida o'sha mod qilib tashlash uslubi ba'zi o'rinlar shuni taqozo qiladi, eng yaxshi uslub bo'ladi. Masalan, haqni ko'rmaslikka olayotgan odamlarga nisbatan mod qilib tashlash ana shu eng yaxshi uslub deyapti. Bunda ham endi yana gap o'sha odamlarni ijtihod qilishligingizga sizga havola. Kim haqni istaydi-yu, kim haqni istamaydi, ishi fikri o'zini ma'qullash. Ana shu odamlarga qarab siz bu uslubni qo'llashingiz kerak. Haqni istab turgan odam bo'lsa, uni iloji boricha mod qilishga harakat qiling. Qo'ying, fikr qilsin, o'ylasin. Buni qayerdan bilaman desiz, odam siyratidan bilasiz. Bir ikki marta gapdan bilinmaydi, odam siyratidan bilinadi. Doimiy uni tutayotgan o'rinlaridan, voqealarga munosabatlaridan bu qiyin ish emas. Odamni maqsadi haqni istashligini bilish yoki haqni istamasligini bilish. Qachonki bilsangiz haqni istamaydi, ana unda eng yaxshi yo'l mod qilish yo'li bo'ladi. Uni hujjatni yakson qilish, shavkatni sindirish bilan bo'ladi. Mana bu narsaga dalil, gohida mod qilish eng yaxshi yo'lligiga Ibrohim alayhisalomning qissalari. Namrud bilan bo'lgan qissasi. Namrud haqni istamasligi aniqdi, to'g'rimi? Qanday istaydi haqni, kurashib yotdi shu haqqa. Ibrohim alayhisalomni o'ldiraman deb yotdi. Ana shundan keyin endi uni hujjatlarini mod qilish bilan ko'rishganlar Ibrohim alayhisalom. Namrud aytgan, men Alloh taolo aytadi: "Alam taro ilallazi hajja Ibrohim fi robbi?" Ko'rmaysizmi Ibrohim bilan Robbisi to'g'risida talashgan kishini? An atahullohul mulk, Alloh unga mulk berganiga uni yo'qotib qo'ydi u. Namrud ya'ni. Iz qol Ibrohim robbi allazi yuhyi va yumit. Eslang, Ibrohim aytgandi, Robbim tiriltiradi, o'ldiradi. Qoli ana uhyi va yumit bo'lgan. Men ham tiriltiraman, o'ldiraman deb oldi. Mana haq istamayotganini alomati qarang, ishi fikri o'sha vaziyatni yutib chiqish ekanligini dalili. Men ham o'ldiraman, tiriltiraman deyapdi-da, endi o'ldirib tiriltirishligini qanaqa ahmoqonaligini ko'rdik mana. Ikkita odamni olib keldi, bittasini o'ldirdi. O'ldirdimmi dedi, ha. Ham bittasini qo'yib yubordi. Tirik qoldirdimmi dedi, ha. Endi lekin bu aslida o'ldirgani ham yo'q, tirik qoldirgani ham yo'q. Chunki o'ldirdi degani u bitta uni qo'lidagi ish emas-ku, xohlagan odam o'ldira olardi uni. Endi hamma iloh bo'ladimi kimni o'ldira olsa? Akaraga super yirtqich hayvon kelib uni o'ldira olardi-yu. U iloh bo'ladimi endi? Aslida ana shu bilinib turibdiki, ishi fikri Ibrohim alayhissalom nima desa xuddi shuni ziddini aytib chiqish. Subhanalloh, hozir mana shu narsani ko'rasiz ba'zi mana savollarda. Nima desangiz xuddi shu uslubda gapirib chiqadi orqangizdan. Ya'ni ochiq aytyapti ham mana o'zining uslubida rad deb bildirdi. Mana bu nodon ham xuddi shunaqa qilayotgandi hozir. Ishi fikri haqni topish emas, Ibrohim alayhissalom nima desa shuni aytish. Men ham o'ldiraman, tiriltiraman deyapti. O'ldirish ham emas, tiriltiraman degan tiriltirish ham emas. O'zi Alloh hayot berib qo'ygan odamni tirikligicha qoldirish. Uni tiriltirish deyilmaydi. Endi mayli, Ibrohim alayhissalom xo'p dedilar, mana shunaqangi mayda-chuyda savollar bilan endi o'rlashib haligi asosiy mavzudan chiqib ketmaylik dedilar-da, xo'p dedilar, mayli. Mana shuni tushunmaydi hozir bu odamlar. Xo'p dedingmi, demak sen deydi iqrorsan dedi. Kim aytdi huq deyish iqrorlikka dalil? Agohida shunaqangi mayda gapingga deb xo'p deysiz. Unga iqrorligingizdan emas, mayli maydalashmaydi deb xo'p deysiz. Ha? Endi Ibrohim alayhissalom aytdilarki, mana mod qiladigan javob. Qala Ibrohim, fa innalloh ya'ti bish-shams min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Mana albatta Alloh quyoshni mashriqdan olib keladi, sen mag'ribdan olib kelish dedilar. Fa bu hitalladi kafar, kofir mod bo'ldi dedi mana. Bu hita degani shu ovoz o'chdi degani. Buni o'yin qilib bo'lmaydi. Mana o'ldiraman, tiriltiraman deb o'yin qildi. Shunaqangi javob savol berdilarki, endi Ibrohim alayhissalom qochib bo'lmadi endi bundan. Ovoz o'chdi, hech narsa qilolmadi. Vallohu la yahdi al-qomid-zolimin. Alloh zolim qavmlarni hidoyat qilmaydi. Bu nima degani? Zolim qavmlarni hidoyat qilmaydi degani, uni shariat yo'liga ham hidoyat qilmaydi. Xuddi shunday, ana shunaqangi bahs munozaralarda ularni haq yo'liga ham Alloh boshlamaydi. Qachon g'ud deb o'zicha boplab tashadim degan bir dalilni olib kelsa, oradan yarim oy bir oy o'tadi, qarasangiz o'zi boplanib qolgan bo'ladi o'sha dalilida. Bu Alloh zolimlarni hech qachon to'g'ri yo'lga, bahs munozarada bir to'g'rilikka muvaffaq qilmaydi. Mana chiqib hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqda ko'ryapmiz bu. Nimaniki chiqib dinga kurashishga o'zicha hujjat qilib boqib tashagandek, o'zur qildim deb chiqadi, xuddi
akin unga mana raddiyasini aytasiz Qur'ondan sunnatdan. Qarasangiz o'sha mod qilib tashadim degan narsasida keyin o'zi mod bo'lib dam chiqib ketadi. Hech qachon Alloh zulm ahliga bahs munozarada yo'lga boshlamaydi ularni. To'g'ri yo'lga Alloh ularni yo'llamaydi. Maqsad bu qissani bu yerda keltirishda mana mana shunga o'xshagan siratidan ishi fikri shu bahs munozarada yengib chiqish bo'lgan odamlarga mod qilish uslubida tortishsa bo'lar ekan mana. Lekin agar bir odamning maqsadi haqni topish bo'lsa, u odam bilan bunaqangi mod qilish uslubida tortishmang. Chunki aksincha uni siz qalbini qulflab qo'yasiz o'ziga nisbatan, keyin sizdan kelayotgan haqni qabul qilmay qo'yadi uch kishi bilan. Keyingisi o'z nafsini buyuklab gapirish bahs munozarada. Masalan men deb hali har narsaga o'zini misol qilib yurish. Ana shu narsa ham raqibni nafsoniyatiga tegadi. Har narsaga odam o'zini hali misol qilib yurishligi. Ko'p bahs qiluvchilar topasizki, ana degan so'zni kirgizgisi kelaveradi deyapti bahs munozarasida. Ya'ni men deyaveradi har narsaga. Yoki masalan meni fikrim bo'yicha masalan meni bir tajribam bo'yicha deyaveradi. Xuddiki ko'p tajribalarni ko'rib olgandek, ko'p fikrlik mutafakkir odamdek tutadi o'zini. Yoki meni masalan erishgan natijam bo'yicha deydi. Xuddiki ko'p bahslar qilib tashagan, o'zini shunaqa tutadi. Bundan ham xabihrog'i deyapti. Ko'pincha biz deb gapiradi deyapti. Bu arab tilida endi shunday. Masalan arab tilida biz deb gapirish men deb gapirishdan ko'ra kibrliroq. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'onda biz deb gapiradi. Lekin men o'ylaymanki, biz o'zbek tilida shuni aksi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Xato bo'lsa, endi buni kimdir to'g'rilasin. Ya'ni biz o'zbek tilida men durish xunuk eshitiladi. Masalan, biz deb gapirilsa, u oddiyroq eshitiladi. Biz qo'ldan kelgancha qildik deydi masalan boshqa. Men deyish xunukroq eshitiladi. Bu tillarda shuning uchun farqi bor, urf buni hal qiladi. Ehtimol bizda urfda shundaydir masalan. Men shuni men deb gapirishlikdan ko'ra biz deb gapirishlikni tavozuliroq deb bilaman. Ehtimol bizda urfda shundaydir. O'sha Samarqand urfida boshqada, boshqa joylarda boshqachadir masalan. Bu joyga qarab farq qiladi ya'ni. Endi nima qilish kerak? Aytayaptiki, mana bular hammasi insonlarni nafsini sendan uzoqlashtiradi. Senga yaqin odamlarni ham sendan uzoqlashtiradi. Va ruhlar sen bilan tanishgandan keyin sendan nafratlantiradi. Va o'sha bahsning qiymatini, foydasini yo'qotadi. Chunki eshitgan odamga yomon tuyuladi bu narsa. Ya'ni manmanlab gapiraverish hamma narsaga. Xususan bugungi kunda aytayapman mana shu da'vatga chiqqan odam mana shar'iy dalillar bilan unga raddiya bersangiz ham, tushuntirsangiz ham, ha endi bu meni fikrimda deb turib olaverishligi. Ha sen o'zing fikring nima qilibdi endi? Men shunaqa fikrlayman, seni yo'lingga yurmayman baribir deb turib olaverishligi. Ana shu odamlarda bir yomon gumonni beradi. Endi siz kimsiz? Shariat turibdimi yoki oyat turibdi, hadis turibdi? Ha endi meni fikrimda deb o'z bilganingizdan qolmaysiz. Bu ana shu ayni hol shu narsa nazarda tutilyapti. Buni o'rniga nima qilish kerak desa, kishi masalan tavozuni bildiradigan uslublarda gapirish kerak. Ilmni egasiga nisbat berib, masalan ahli ilmdan aytadiki deb gapirish kerak. Masalan, kishi o'qib o'rgansa, ana shunaqangi xulosaga kelsa bo'ladi deb gapirish kerak. Masalan, men o'qib o'rgandim, mana shunday xulosaga keldim demasdan, agar bir odam o'qib o'rgansin, ana shu xulosaga keladi deb gapirish, bu tavozu bilan gapirish bo'ladi. Yoki masalan ehtimol shu to'g'ri bo'lsa kerak, menimcha demasdan. Ehtimol to'g'ri bo'lsa kerak shu deb gapirish kerak, menimcha to'g'ri demasdan. Shunga o'xshagan inson tavozuni bildiradigan iboralar bilan o'z nafsini kamtar olib gapirishlik kerak deyapti. O'sha raqibni nafsoniyatiga tegmasligi uchun. Xo'p, Alloh xolam, mana shu to'xtaymiz. Bu mavzu hali ham davom etar ekan, ya'ni o'sha bahs odoblari keyingi darsda davomini yakunlaymiz, Alloh xolam.